Olis olis tomonda bitta qishloq bor ekan, odamlari boshqacha, ko'chalari tor ekan. Onam aytar oy yuzli, shu ko'chada to'rt-beshta kulib turgan qizchaning biri menga yor ekan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan, sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan, sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Boqishlari chiroyli, yuzlari to'lin oyli, 18ga kiribdi, hali bir kam bir oylik. Ko'chalari tor ekan, torlik mehr bor ekan, onam qaror qilibdi, u qiz menga yor ekan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan, sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan, sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan, sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan.